Mana Gentra 1.5 sotiladi. Yili 2020 yil, birinchi pozitsiya, yangi mashina. 7600 kilometr yurgan probegi. Hamma joyi ideal holatda turibdi. Mana o'zlaringiz ham ko'rishlaringiz mumkin. Video registratorlar o'rnatilgan, yaxshisidan oldiga, orqaga. Tashqi ko'rinishi mana shunday, balonlari ham yangi holatda. Ichini ko'ramiz salonda. Saloni super. Chihol taqilgan mana yaxshisidan. Mana ko'rishlaringiz mumkin, rezinlari bor. Oldi salonda ham ko'ramiz. Mana saloni ichki taraflari, rul, malib rul qo'yilgan, malib ruchak qo'yilgan. Narxi 11500 dollar aytilyapti, kelishtirib beriladi. Telefon raqamini ekranda yozib qo'yaman. O'zlaringiz telefon qilib, egasi bilan gaplashib ko'ra olasizlar. Mana probegi 7600, mana video registratori.